Men zombilar egallab olgan binoni ichidaman. Qiziq, u yerdan yo-mayo kamera uchib qoldi, jin ursin. Ha, bugun umuman omadim kelmadi. Zombilar bino tashqarisini egallab olishgandan tashqari meni ko'rib qolishsa hozir mana bu korobkayam, eshiklarim hech narsani to'xtata olmaydi. Bu zombilar meni kelib nimta-nimta qilib tashlashadi. Ha, tezroq bu yerdan chiqish yo'lini topishim kerak. Hatto bitta variant bor, lekin baribir ham tayyorlanib bo'lishim kerak. Bu yerdan nima olib ketishim mumkin? Xo'sh, bu yerda menda patronlar, drabovik, xo'sh, pullar. Menimcha pullarim balki kerak bo'lib qolar. Xo'sh, hujjatlarni olaman va albatta monitor. Monitor ham kerak bo'ladi. Kameralardan ko'raman qayerdan chiqib ketishim mumkin. Agar men chiqib ketmoqchi bo'lgan joyda zombilar yo'q bo'lsa, rejam o'xshadi deb hisoblasam bo'ladi. Va albatta qora kun uchun asrab qo'ygan narsalarimni ham olaman. Bularning hammasi menga kerak bo'ladi. Xo'sh. Birinchi navbatda sumka, keyin esa pullar. Bularni hammasini sumkaga joylash kerak. Yana nima qoldi menda? Xo'sh, granatlarning ikkitasini joylab qo'yaman, bittasi shunchaki zapasda tursin. 12 kalibrli patronlar va revolver. Revolverni yashirib qo'yaman teparoqqa. Agar meni tutib olishsa, xudo ko'rsatmasin, menga yordam beradi revolver. Xo'sh, drabovik va AK-74. Okey, telefon ishlamayapti, aloqa yo'q. Shunga hayronman nima qilishni. Undan tashqari radiodan aytishdiki, bu zombilar juda ham xavfli. Agar tishlab olishsa, dabdala bo'laman. Shunga tezroq qilib olib hamma narsani yo'lga otlanishim kerak. Lekin bilmadim qayerga borishim mumkin. Axir bu zombilar butun shahar bo'yicha tarqalib ketishgan. Ammo hozircha ular unchalik ham tashqariga chiqib olishmagan, chunki faqatgina ovoz chiqayotgan joyga kelib olishar ekan. Okey, hozir qani monitordan bir ko'raychi. Aha, bu do'konni old tarafi va bu yerda zombilar tiqilib yotibdi, chunki men ozgina otishma uyushtirishimga to'g'ri kelgandi. Zombi kuch qo'llagani uchun ana o'sha otishma ovoziga yugurib keldi bu ifloslar. Ha, tepadan ham chiqib keta olmayman. Okey, xo'sh. Oppa, ana yerda mashina turibdi. Qiziq va bu yerda bor yo'g'i ikkita zombi bor. Bularni otib o'ldirishga ulgurishim mumkin. Mana bu lyukdan chiqsam agar. Ha, ularni bemalol otib tashlay olaman. Bo'ldi. Kameraga qarash yetar, tezroq harakat qilish kerak. Kamroq gap, ko'proq ish. Monitorni qoldirib ketaman, menga tashqarida kerak bo'lmaydi. Baribir Wi-Fi ham o'chib qolsa kerak yaqinda, shunga monitor kerak emas. Bo'ldi. Jangga tayyorman. Hozir bu jasadlarni, aniqrog'i tirik murdalarni dabdalasini chiqarish vaqti keldi. Okey, jangni boshlaymiz. Xo'sh, qani kelchi, birinchi zombi minus. Yaxshi, yo'mayin. Okey. La'nati, men o'ylagandan ko'ra qattiqroq urar ekan, lekin tishlab olmadi. Asosiysi shu. Bu yerda ular juda ham ko'p. Mayli, hozir avtomat tashlaymiz. Minus. Minus 2, davay. 3. Okey, 4. Bo'ldi. Yaxshi, lekin magazin oldida ham ular bor va menga bu yerda xavfsiz yurishga qo'yib berishmaydi bular. Okey, yana bittasi bo'la qol. Aha, yaxshi. Ajoyib, bu yerda zombilar yo'q. Aha. Endi eshikni ochib korobkalarni olib tashlayman. Meni ustida bo'libsizlar. Nihoyat, yo-mayo. Hoy, janob politsiyachi, men sizga hozir yordam beraman. Mendan qo'rqmang, sizni otmayman. Zombilardan xalos qilaman sizni. Bo'ldi. Katta rahmat senga. Hech qisi yo'q. Bo'lib turadi. Nima bo'ldi o'zi? Yo-mayo, qondasiz. Ha, shunchaki patronlarim tugab qoldi. Keling, men do'konimga kiring. Do'koningga? Ha, qurol do'konim bor. Tushunarli. Bularni bitta hammasini maydalab tashlasam ham hamma yoqdan chiqib kelishyapti. Ular juda ham xavfli. Shunga sizga aytibman, binoga kiraylik deb. To'g'ri aytasan, lekin tushunarsiz, hamma yo'g'i mana bu ifloslarning qoniga to'lib ketdi. Kiyimlarining ichiga ham tushdi. Qondan zararlanmas ekanmisiz? Yo'q, faqatgina tishlab olishsa. Okey. Tushunarsiz, meni tishlab olishmagan meni. Ajoyib. Menga qurol bera olasanmi? Afsuski yo'q. Zombi apokalipsis to'g'ri, lekin agar litsenziyangiz bo'lmasa va hujjatlaringizsiz bera olmayman. Politsiyachiman axir. Ha, tushunaman, lekin bera olmayman. Ha, mayli. Bo'pti. Faqatgina eshiklaringni dosh bera olarmikan? Ha, dosh beradi. Bular 1-2 marta hujum qilishdi, lekin men korobka bilan to'sib qo'ygandan keyin hujum qilishni to'xtatishdi. Menimcha ular faqatgina ko'rishsa hujum qilishadi. Ha, bu to'g'ri. Radio. Ro'sinim. Yo'may, xo'sh, hozir o'tib olay. Eshikni yopib qo'ygandim. Hurmatli fuqarolar, virus juda ham katta tezlikda tarqalib borayotgani uchun sizlarni uydan chiqmasligingizni so'rab qolamiz va albatta bu mahluqlar sizlarni tishlab olishiga yo'l qo'ymanglar. Kasallik faqatgina tishlash orqali o'tadi. So'lak
La'nat bo'lishi mumkin emas. Janob politsiyachi, nima bo'ldi? Meni tishlab olishibdi. Tishlab olishibdi. Ha, Tushunursan, endi nima qilamiz? Bilmasam, men ulardan biriga aylanishni istamayman. Ha, tushunyapman. Tushunursan, axir oilam bor, bolalarim bor, nima qilaman men? Axir ularni boqishim kerak. Sen nimaga drobukni olib olding? Meni o'ldirmoqchisan, shundaymi? Ha, chunki zombiga aylanib qolib menga tashlanishingizni istamayman. Ha, sen tushunaman. Bo'la qol, bu ishni qil. Meni o'ldir. Men ulardan biriga aylanishni istamayman. Men buni xohlamayman. Ha, sizni tushundim. Zombi bo'lgandan ko'ra o'lganim yaxshi. Bo'la qol. Xizmatingiz Meni uchun katta rahmat. rahmat. Tushunursan, to'pponchadan otganim yaxshi edi. Peshonasiga 1 marta, 3 marta, 4 martalab otib tashladim. Bechora qiynalib bo'ldi. Lekin asosiysi zombi bo'lmaysiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Umid qilamanki ruhingiz tinchiydi. Machetingizni esa men olaman. Ajoyib machete, Jenurson. Zombilarmi? Yo-mayo, tinch qo'yishmaydi ham. Okey, hozir avtomatdan sizlarga qo'rg'oshilik yo'l uyushtiraman. Bo'ldi. Bu yerda ko'p qola olmayman. Tezroq ketishim kerak. Ayniqsa, axir tashqari tarafda Jiguli turganda, ana shunga minib tushunmadim. Aloqa yo'q edi-ku. Okey, hozir ko'raman nima bo'lyapti ekan. Yo-mayo, statsionar telefonlar ishlayaptimi? Qo'yib. Salom, yordaming kerak, tezroq kel uyimga. Nima? Zenit, tirikmisan? Zombilar o'rab olishgan uyda, lekin kvartiramdan qanday chiqish mumkinligini bilaman. Faqatgina tomgacha yugurib chiqa olsam bo'lgani. Ha, tezroq xavfsiz joyga bor. Undan tashqari qanday qo'ng'iroq qilding menga? Bilmadim, oddiy telefondan qo'ng'iroq qilmoqchi bo'ldim, lekin aloqa yo'q. Shunga statsionardan telefon qilgandim, birdaniga tushdim. Tushunarli. Hozirning o'zida qayerdasan va xavfsiz joyga bora olasanmi? Men lesnichni qilyapman. Ajoyib, tezroq xavfsiz joyga bor. Kutaman, rahmat. Bo'pti, boryapman. Tushunursin do'stlar, kim bo'lishi mumkin emas. Zenit tirik ekan do'stlar. Zenit meni yaqin do'stim bo'ladi va hozir uni qutqarishga borishimiz kerak. Shu yerda ham zombi Jenurson qayerdan keldi ham bu yerda? Mana menga qarab kelyapti. Okey, qadim machetini birsini bo'lash. Oppa, ola qol. 2, 3. Yomon emas. Bu bilan odamlarni ham mayli hazillashdim. Odamlarni ikkiga bo'lish shart emas. Okey, yo'q ekan Jenurson. Yo-mayo! Aqldan ozganmisiz? Chol! Mashinangizga bo'ldi, mashinangizga tegmayman, otmang. Yo-mayo. Iltimos otmang. Men senga mashinamni berib qo'ymayman. Manda. La'nati. Agar o'zing otmaganingda shunday bo'lmagan bo'lardi. Ahmoq chol. Mayli. Asosiysi meni yaralamadi, tushunursin. To'xtamasdan otganimchi buni. Balki kelishib olardik. Hattoki tegmagan bo'lardim yoki himoyamga olardim. Mana bunday otib ketishmasdi. Mana o'zim o'ldirdim, lekin baribir ham qotiliksiz ishni bitirish mumkin edi. Xo'sh, umid qilamanki kalt o'zi, kalt o'zida ekan. Ajoyib, katta rahmat. Xo'sh, okey. Yaxshi endi Zenitning uyiga borsam bo'ladi. Yaxshi, uyining yoniga kelib qoldim, lekin uyning oldida kimdir borga o'xshayapti. U yerda zombi bor, yana kim ham bo'lardi? Tushunursin, lekin bu yerda yaxshi ko'rmayapti qancha zombi borligi. Men hozircha bor yo'q 2 ta zombini ko'ryapman. Yaqinroq borishim kerak. Shu yerda ham nimadir yuribdi, ammo ko'rinmayapti menga nima yurgani. Tushunursin. Qani o'zim yo-mayo, bu yerda ham yo'q, o't bosib yotibdi. Hech narsa ko'rmayapti, Jenurson. Okey, hozir yana ozgina aylanib o'taman. Yerda zombilar yotibdi. Nima, sudralib yuradigan zombilar, bunaqasini birinchi marta ko'rishim. Yo-mayo, podyezdda. Bu yerda bitta, ikkita va общий 4 ta zombi. Okey, drobovik bilan ishlaymiz hozir. Mayli. Qilamanki kuchim yetadi bularga, albatta kuchim yetadi. Yetmay nima qilsin? Podyezdda yana bitta bor ekan. Uchta, Jenurson podyezd ichida yana bor. Kelishni boshladi. Okey, mana ol. 2 ta, 3. Jenurson 3 ta bo'lmadi. Bunisi kuchliroq ekan. Mayli, qani machete bilan bir ishlaylik. Kel. Yo'q, tegmayapti. Baribir ham yerda yotgani uchun qo'limni cho'lishim qiyin bo'lyapti. Ichkarida 3 ta menimcha. Qani, okey. 1. Xo'sh, 2. Jenurson 2. Ajoyib, ichkaridagilar bilan avtomat. Og'irgisi ekan. Okey, hozir seni qutqaraman. Zenit bo'ldi. Minus. Yaxshi, endi esa tepaga chiqish kerak. Tepada ham zombilar bo'lishi mumkin axir. Okey, bunga tayyorman. Hozir chiqaman. Xo'sh. Kimdir bormi? Yo'q, ol. Sekin. Xo'sh. Qani, bu yerda hech kim yo'q, bu yerda ham yo'q. Endi yana tepaga chiqamiz. Ammo avvaliga drobovikni o'qlab olishim kerak. Patronlar tugadi. Tushunursin.
Okey, agar zombilar kelib qolsa o'ziga birdaniga pastga sakrayman. Ikkinchi etajdan sakrash unchalik ham qo'rqinchli emas va menga hech narsa qilmaydi. Bo'ldi, tepaga chiqish kerak. 3-etaj ketdi. Qilamanki, u yerda zombilar unchalik ko'p bo'lmaydi, xo'sh. Oy, Jersu suraluvchi -1. Yaxshi, xo'sh, ikki tarafda ham yo'q. Okey, yana teparoqqa chiqamiz. Sekin. Qani bu yerda zombilar bormi? Jin ursin, ol. Bo'ldi. Yaxshi ham durib bor ekan avtomat bilan. Meni bu yerda qisib bo'lishardi. Okey, bo'ldi sekin endi. Yana ham teparoqqa va yana bittasi ol. Minus yaxshi. Ikki tarafda yo'q zombilar. Ajoyib, yana tepaga chiqamiz. Okey. Xo'sh, hozircha bu yerda jinursin ol. Ajoyib, yana bittasi minus. Xo'sh, boshqa hech qayerda zombilar ko'rmayapti. Yaxshi, yana o'qlab olsam bo'ladi. Okey, patronlar bilan borgan sari kamayib boryapti. Oxirgi kunim revolverga qolmasa bo'lgani. Chinsan teparoqqa chiqish kerak. Xo'sh, opa, yana bittasi minus. Yaxshi. Bu yerda bormikan? Yo'q. Yaxshi, yana teparoqqa chiqaman. Bu qavatlar tugaydimi o'zi yo'qmi? Qachon tomga yetib boraman? Yo'q, bitta yana bitta minus. Bu yerda yo'q. Okey, har bitta qavatda bittadan shekilli. Opa, tomga yetib keldik. Yaxshi. Xo'sh, bu yerda bormi zombi? Jinursin sekin. Minus jinursin. Bo'ldi, oxirgi patron edi. Yo-mayo, omadim keldi. Aks holda hattoki avtomatgacha переключение qilishga ulgurmasdan meni yeb tashlardi. Jinursin, ha, bugun omadim ancha-muncha kelib qoldi. Sekin tepada ham zombilar bu. Yo-mayo. Okey, minus jinursin. Zenit, Jinursin, qanday qilib yoning? Bu yerdan zombilar sakrab o'tishini bilishmasa kerak. Salom Zenit. Salom der, katta rahmat kelganing uchun. Nima bo'ldi? Nimaga tomga chiqib olding? Bular sakrashni bilishmas ekan, shunga birdaniga shu yerga kelish xayolimga keldi. Ha, to'g'ri qilibsan. Bo'ldimi, ketamizmi bu yerdan? Ha, ketamiz. O'zi nimalar bo'lyapti? Xullas, zombi apokalipsis boshlandi. Shaharni zombi egalladi. Nimaga, qanday? Xullas, qayerdadir qishloqda ximicheskiy zavod o'rlagan ekan, kimyoviy zavod, ana shuni deb. Xullas, mana menda revolver bor, shuni ol, zombilardan himoyalanamiz. Nima, men qurol olmayman qo'limga. Nimaga? Quroldan qo'rqaman, bilasan-ku. Jinursin. Shu ham muammo bo'ldimi? Hozir zombi apokalipsi vaqtida quroldan qo'rqish aqldan ozganmisan? Biz bir-birimizni Der, tushunyapman. Ha, tushunaman. Der, bo'ldi, quloq sol. Ha, men qurol olmayman. Tushunarli. Mayli, unda o'zim hammamizni himoya qilaman, har doimgidek. Ha, katta rahmat. Hech bo'lmasa mashina hayday olasanmi? Zombilar quvishsa otaman. Ha, bo'pti, ketdik. Pastda yana ovozga zombilar kelgan bo'lishi mumkin. Shunga ehtiyot bo'lish kerak. Men orqangda boraman. Okey. Lekin baribir ham qurol olganingda yaxshi bo'lardi, chunki patronlarim tugab qolsa himoya qilarding meni. Kechirasan, ilojim yo'q. Ha, mayli. Nima bo'lsa bo'lgani. Okey, zombilar hozircha yo'q, menimcha. Ha, bo'ldi, ketdik. Okey, orqangda boryapman. Aha, sekin. Tushunursin. Nima? Zombi. Yo'mayo, uchtalab. Nima qilamiz endi? Hech nima, bitta minus. Bo'ldi. Shunga aytgandim senga qurolni ol deb. Ich pastda 3 ta zombi turibdi. Ular hammasi birdaniga yopishsa men hech narsa qila olmayman. Ikkimizni ham yeb tashlashadi. Bu nima degani? Bu degani qo'lingga qurol olishing kerak. Mayli, biror nima qilishga harakat qilaman. Drabovik baribir. Bu yerda bittagina qolibdi. Aha, boya otganimda birdaniga ikkitasi o'libdi. Ketdik, orqamdan kel. Xo'p. Bu yerdan ikkita jinsin ol. Yo'mayo. Bo'ldi, tishlamadi. Yaxshiyam qalin kiyimdaman. Shunaqa holatlar bo'lmasligi uchun senga aytgandim. Hech bo'lmasa revolverni ol deb. Tushyapsanmi? Ha, kechir. Tushunsin, kel. Yo'mayo. Ol. Bo'ldi. Okey, xo'sh. Boshqa yo'q, pastga tushish kerak. Jinursin. Yo'mayo. Ol. Jinursin. Bo'ldi, minus. Yaxshi. Yo'mayo. Bo'ldi. Ketdik, kelyapsanmi? Ha. Yordam berganda yaxshi bo'lardi. Tezroq. Jinursin, ol. Yo'mayo, ol. Jinursin. Ko'rdingmi sen deb nima bo'ldi? Sal qolsa tishlab olardi. Men nima qildim? Qurol olmading qo'lingga. Meni pana qilishing kerak edi. Lekin men quroldan qo'rqaman. Qo'rqishingni bilasanmi? Menga qiziq yo'q. Ol. Mana senga magazinlar ushla. Xo'sh. Bu yerda yana bor, ol hammasini. Dard, men qurol ishlata olmayman. Ishlata olasan, otishni bilishingni bilaman. Xullas, menga bo'ldi. Menga drabovik va Jinursin, drabovikka patronlar qolmabdi. Ana xolos, endi menga revolver, senga esa avtomat. Xo'p, umid qilamanki, seni qutqara olaman. Ha, qutqarasan. Bo'ldi, qurol menda. Yaxshi, ketdik. Okey. Xo'sh, bu yerda zombi yo'q. Ajoyib. Yana pastga tushamiz. Yaxshilab qara, agar patronim tugasa, 6 ta o'qim bor. O'qlarni sana. Patronim tugashi bilan zombilarni yo'q qil. Xo'p. Okey, mana yaxshi. Jinursin. Qara, jin.
Eplading. Ha, men zombini o'ldirdim. Birinchi zombiyim. Umrimdagi birinchi zombi. Ha, ajoyib. Молодец. Bo'ldi Zenit. Ruhing tushirma. Endi qurol do'koniga yetib bo'lsak bo'lgani. O'sha yerda tinchgina zombi apokalipsis tugashini kutib o'tiramiz. Qurolim bor, ovqatim bor, hammasi yaxshi. Sportga stavka, kazinolar, poker va boshqa tavakkalchi o'yinlar 1xbetda. Kommentardagi ssilkadan esa depozitga $100 bonus olasiz. Omadingizni sinab ko'ring. Keyin nima qilamiz? Keyin bir gap bo'lar. Asosiysi hozir tirik qolsak bo'lgani, balki harbiylar yordam berishar. Ketdik xullas. Xo'p, nima desang shu dar. Aha. Endi esa mashinaga. Nima? Ana bu oq Jiguli yondagilarni ko'ryapsanmi? Ha? Oq Jiguli meniki, yonda odamlar. Nima qilamiz? Jigulimizni qaytib olamiz. Menimcha qanaqadir banditlar bo'lsa kerak. Aha, tushunarli. Hozir ko'rishadi mendan. Qanaqadir qizam yuribdi. Qara, Jennerson qiz qochmoqchi bo'lyapti. Qara, ketib qolmasin. Orqamizdan aylanib otishi mumkin. Aha, tushundim. Mashinadan qochlaring. Jennersonlarni. Yo'q. Derb odamlarni qanday o'ldiraman? Men qizni otib qo'ydim. Hech qisi yo'q. Jennerson biz bo'lmasak ular bizga hujum qilishardi. Ko'rding-ku. Yo'q, hech narsa qila olmayman. Jennerson ot. Yo'q. Sekin. O'qlar tugadi. Yo'q. Jennerson Zenit pana qil. Bo'ldi, uni yo'q qildim. Ajoyib. Jennerson, men odam o'ldirdim. 2 ta odam, bir qiz va bir yigitni. Ular agar biz tashlamasak bizga tashlanishardi. Mana yerda bitta surib ko'rdingmi? Daraxt ortida. Ha, nima qilamiz? Granata. Hozir mana ol. Bizga zarar yetkazmaydimi? Yetkazishi mumkin. Orqa-orqa qoch. Hop. Bo'ldi. Buncha. Yo'q, ta'sir ham qilmabdi. Endi nima qilamiz? Otamiz nima qilardik? Yo'q. Qani kelchi. Hozir bir ma. Yo'q, sekin. Revolverdan tekkizish qiyin bo'lyapti. Ol. Bo'ldi. Ajoyib. Endi bu yerdan ketsak bo'lgani. Lekin menda deyarli normalniy qurol qolmadi. Bor yo'g'i revolver va o'q tugagan drabovik. Xo'sh, kalashni olmayman. Mana bu yerda mana buni olaman. Bu bizga kerak bo'ladi. Men esa kalash uchun patronlarni oldim. Ajoyib qilibsan. Men esa makun topdim. Yaxshi. Hozir makunni olaman, sen esa patronlarni yo'q, shu bilan ketamiz. Thompson nima qilamiz? Mana bu yerda Thompson bor ekan. Thompson kerak emas. Eski qurol nima qilasan? O'zida qolaversin. Xo'p, bo'ladi. Men aylanib o'taman va tepadan granata tashlayman. Tushundingmi? Ha, tushundim. Men esa oq kiyimdagini yo'q qilaman. Bo'pti. Men ketdim. Derb, noto'g'ri tarafdan ketyapsan. To'g'ri aytding. Stop, rostdan ham Jennerson. Bu tarafdan chiqish kerak. Ha, katta rahmat. Endi esa anavisi teskari qarashini kutishim kerak. Teskari qarab turibdi. Yaxshi. Kameramni ham boshqa joyga olishibdi, floslar. Xo'sh, sekin. Mana turibdi. Okey. Jennerson halim qaramayapti. Yaxshi. Shoshilish kerak. Bo'ldi. Yana ozgina qoldi. Ha, uddaladim. Ko'rmadi meni. Ajoyib. Hozir boraman-da bularga syurpriz uyushtiraman. Granatali syurpriz. Kameralarni ishlatish baribir ularning aqliga kelmasligi. Qanaqadir banditlar guruhi. Menimcha banditlar ham emas, shunchaki qanaqadir tirik qolganlar. Hozir tepaga chiqaman, lyukni ochaman va granata bilan ularni mehmon qilaman. Faqatgina kamera teskari qarashini kutish kerak. Bo'ldi, teskari qarayapti. Yaxshi, har ehtimolga qarshi. Xo'sh, bo'ldi. Endi mana shunda lyuk bor edi, adashmasam. Mana shuni hozir ochaman. Xo'sh, qani ochila qol. Bo'ldi, sekingina. Hamma qurollarni olamiz, mashina topamiz va ketamiz. Ha, sizni tushundim. Granata. Jennerson yigitlar, qochinglar. Olinglar. Noslar, derb. Yo'q, hamma yoq qon bo'lib ketdi. Hattoki jasadlar ham qolmabdi. Granata juda ham mo'shni portladi. Ha, nimasini aytasan? Menimcha kamerani ham dadalasi chiqdi. Shuning uchun biror yerga qo'yib qo'yishim kerak. Jennerson qayerga qo'ysamkin? Seyfga sig'maydi. Yo'q. Endi buni tuzatirish kerak agar albatta ilojisi bo'lsa buni. Xo'sh, endi nima qilamiz? Bilmasam, buni sendan so'rash kerak. Sen meni bu yerga olib kelding. Men seni qutqardim umuman olganda. Ha, rahmat, lekin Rustam, nima qilamiz endi? Bilmasam, birinchi navbatda men patronlarimni to'ldirib olishim kerak. Ha, bo'la qolunda men eshikka qarab turaman. Birortasi kelsa aytaman. Ajoyib. Men esa o'zim aytgan ishni qilaman. Xo'sh, 12-kalibr patronlar shu yerda bo'lishi kerak. Mana. Okey, ajoyib. Bu yerdan yana nima aytgancha mana bu lyukni yopib qo'yish kerak. Yaxshilikcha aks holda broker bo'lishi mumkin. Hatto endi kim kirsa ham farqi yo'q. Baribir bu yerda deyarli qimmatli narsa qolmadi. Eng yaxshi qurollarni o'zim olib kerakli joyga yashirib qo'yganman. Baribir yangi qurollar kelguncha zombi apokalipsis boshlanib ketdi. Do'konda faqatgina patronlar bor xolos.
Shuning uchun ham unchalik ham jalqa emas. Bu yerdan shunchaki hammasini tashlab ketsam bo'ladi. Devorda esa shunchaki maketlar. Ularni o'zim bilan olib yurmayman umuman. Ajoyib. Jennerson darb. Ha, nima bo'ldi? Chiqib qara. O'zim ham shunday bo'ladi deb o'ylagandim. Jennerson qarab turishing kerak edi axir. Qarab turgandim. Shuning uchun ham birdaniga ichkariga kirib oldim. Aha, ichkariga kirib oldi bu. Ko'cha to'la zombi. Endi nima qilamiz? Bilmasam, Hatsa menda bir reja bor. Eng boshdagidek qilishga to'g'ri keladi. eng boshdagidek qanaqasiga? U vaqt sen telefon qilishingdan avval men lyukdan chiqib, xullas hozir o'zim hammasini eplayman. Sen shu yerda kutib tur. Xo'p bo'ladi. Xo'sh. Ana, yaxshi. Hoppa, mana zombi. Qani kelinglarchi? Qani minus. Yo'q, minus bo'lmayapti. Sekin bitta kelinglar. Jennerson. Ular ancha kuchli. Makunni esa kuchi yetmayapti. Yo'q, juda ham kuchi yetadi. Yaxshi, avtomatik rejimda otishim kerak. Qani kelinglarchi? Hozir sizlarga qo'rg'oshin yomg'ir uyushtiraman. Olinglar. Yaxshi, -1 va Drabovikdan ajoyib kombo. Xo'sh, yaxshi. Zenit, ichkarida zerikib qolmadingmi? Yo'q, zerikmadim. Yaxshi, unda o'sha yerda o'tiraversang bo'ladi. Qanaqasiga? Bilmadim, qayerga boramiz rostdan. Bu yog'iga menda g'oya yo'q. To'g'ri. Bo'pti, unda men hozir mashinani bu yerga olib kelaman. Sen esa patronlarni hammasini sumka topib yig'ib tur. Qutilarning ichida bo'lishi kerak. Tushundim. Bo'la qol. Xo'p. Boshqa zombilar yo'q. Mashinani hozir olib kelsam, yo'lga chiqamiz. Lekin qayerga boramiz? Bilmadim, qayerga borsak ham asosiysi Jennerson, yo'mayo, bo'lmasa u qochyapti. Sekin. Bo'ldi, sekin. Yo'mayo. Bizga niqob kerak emas, faqat mana bu qizil kiyimlisini olamiz. Tushundim, boss. Bu la'natlar yana kim bo'ldi? Nima? Qayerdaman? Jennerson. Yo'mayo, bog'lab tashlagan. Qaysi iflos boshini qildi? Salom mushukcha. Unday qaramay menga. Yo'mayo. Seni ham qafasga solib qo'yishdimi? Hozir bu yerga kirsin, boshini qilgan odam ko'radiganini ko'radi. Bog'lab tashlaganicha hozir chiqib olaman. Mana. Bo'ldi mushuk. Sekingina hozir oyog'imni ham yechib olaman. Ana. Qayerdaman? Shaharga ketmayapman. Sekin kimdir bormi? Hech kim yo'q. Miyovlama. Xo'sh. Rostini hech kim yo'q, hech qanaqangi ovozlar eshitilmayapti. Hozir seni ham qo'yib yuboraman. Bo'ldi, ovoz otsan endi bemalol ketishim mumkin bu yerdan. Faqat ehtiyot bo'l. Yana qo'lga tushib yuraman qangi telbalarni. Xo'sh, kvartirada hech kim yo'q degan umiddaman. Bo'lsa ham uxlab. Opa, narsalarim yaxshi. Bingo, bu bizga ma'qul. Bulardan hammasini hozir olaman va umid qilamanki yo'limda uchramaydi. Agar yo'limda uchrasa, hattoki gaplashib o'tirmasdan otib tashlayman bu flosni. Xo'sh. Yaxshi, bu yoqqa va hamma narsalar joyida. Okey, bo'ldi demak. Yo'lga chiqish mumkin. Magazinlar, xo'sh, machete, telefon kerak emas, kalit, xo'sh, patronlar, drobovik, makun, machete, bo'ldi. Endi bu yerdan chiqamiz. Kela qol mushuk. Qolib ketma faqat, xo'sh. Opa. Sen meni qulimsan. Qayoqqa ketyapsan? Shunaqami? Mana senga qul. Bo'ldi. Qanaqadir aqldan ozgan manyak. Xo'sh, bu ot yuribdi. Okey. Shahardan ketmaganman. Bu yaxshi. Umid qilamanki mushukcha ham yo'lini topib ketadi. Bu yerda esa hozir Zenitni qutqarishim kerak. Agar tirik bo'lsa, umid qilamanki tirik. Yo'may qo'rqitib yubording. Jennerson, bor uyingga. Men orqamda yurma. Istasang mayli yurishing mumkin. Faqat ehtiyot bo'l. Oyoq ostida o'rinlashma. Xo'sh. Okey. Bino oldida hech kim ko'rmayapti. Umid qilamanki, tirik. Aks holda bilmadim kim menga yordam beradi. Kimdir hech bo'lmasa qanot qilib turishga bir kishi bo'lmasa zombi apokalipsida tirik qolishning iloji yo'q o'xshayapti. Okey, qani? Xo'sh. Bu yerda kimdir bormi? Hech kim yo'q o'xshayapti. Okey, xo'sh. Oy! Kimdir bormi? Nima? Stop. Hoy! Jennerson, tirik ekan. Hoy, yigit. Salom. Seni taniyman. Otishma. Tushunmadim. Sizlarni bizdan qasos olishga qaytib keldinglarmi? Men seni tanirdim, sendan qurol olgandim. Keyinchi sizlar o'ldirgan qiz. Men hech kimni o'ldirganim yo'q, ayniqsa qizlardan. Banditlarni o'ldirdim, to'g'ri, lekin qizlarni o'ldirganim yo'q. Do'sting, biz uni o'ldirishga keldik, ammo meni zombi tishlab oldi. Demak, do'stlaring seni tashlab ketishdi. Xo'sh, qayerda ular? Kim? Do'stlaring? Ularmi? Ular bilasanmi, butilka oladigan joy bor edi. Ana o'sha yerda ular. O'sha yerda baza qilib olishgan. Seni shunchaki bir yerga tashlab ketishdi. Hattoki o'ldirishmadi. To'ppa to'g'ri. Agar meni o'ldirsang xursand bo'lardim.
Tushunarli, lekin umuman bizni orqamizdan kelib bekor qildinglar. Sizlar o'ldirgan qiz. Men qizlarni o'ldirganim yo'q. Ha, do'sting o'ldirgan qiz. Bizni katta bossimizni singlisi edi. Shuning uchun ham u bizni jo'natdi. Qasos olish uchun. Sen bizga kerak emassan, faqatgina do'sting kerak. Sen umuman qochib ketganding-ku axir. Qochib ketmadim. Ha, men umuman boshqa narsa uchun ketgandim. Tushunarli. Meni o'ldir iltimos. Albatta seni o'ldiraman. Sendan xursand bo'laman. Aytgancha politsiyachini seni o'ldirdingmi? Ha, kim ham o'ldiradi yana? Tushunarli. U ham zombiga aylangani uchun o'ldirdim. Okey. Do'stingni qutqarishim mumkin. Uni baribir ham hozir o'ldirishmaydi. Nima uchun? Bilasanmi, bizni boss qanaqadir g'alati narsalarga ishonadi va do'stingni qurbonlikka keltirmoqchi. Qurbonlikka? Ha, zombilarga. Tushunarli. Bo'pti, unda uni qutqaraman. Ha, bo'la qol, meni esa o'ldir iltimos. Albatta o'ldiraman. Ha, seni xursand bo'laman. Ba'zida necha kishisizlar? Ba'zida menimcha bo'lsa 5 yoki 6 kishi bo'lish kerak. Qolganlar hozir reydda ovqat, resurslar qidirishyapti. Tushunarli. Endi esa meni o'ldir iltimos. Ha, bo'pti, xayr. Rostdan ham bular zombilar bilan nimadir qilishmoqchi. Shuncha yig'ilib olgan bo'lsa ham o'ldirishmayapti. Okey. Mayli, granata hozir bu zombilarni hayotiga chek qo'yadi. Bo'ldi. 1 2 3. Yaxshi, hozir endi zenitni qiraman va bo'ldi. Chinarson uxlab olish kerak. Yaxshi, bo'la qol ketdim. Esa asta-sekinlik bilan birdan tushib olishim kerak va ularga hujum qilaman. Hozir hayron nima bo'lyapti ekan deb. Yaxshi. Hozir ko'rasizlar mendan. Как раз ana ular ham boshqa tarafga qarab turishdi. Shu yerdan hujum qilsam-ki, lekin u yerda sim to'siqlar bor, o'ta olmayman. Mana bu yerdan hujum qilishim mumkin. Yana yerda kimdir ko'rgandek bo'ldim. Nima? Voy, qariya, sen har doim kimdir ko'rasan. Yo'q, rostdan u yerdan kimdir o'tib ketdi. Unda borib tekshir. Yo'q, balki zombi bo'lsa-chi. Unda ko'tingni qis. Bo'pti. Hozir ko'rasizlar. Aytganman-ku. Jennerson, voy, trevoga, bizga hujum qilishdi. Yo'q-mayo. Zirhuncha bor. Boshqa joyimga esa hozircha tega olishmadi. Sekin hozir mendan ko'rishadi. Hozir Jennerson. Bo'ldi, minus yaxshi. Bittasi bor ekan. Okey, minus. Ajoyib. Endi esa oxirgisi mana bu yerda barrikada ortida. Ola qol. Bo'ldi. Yaxshi. Hozir zenit yana ozgina qoldi. Seni qutqaraman mana bu yerda bo'lsa kerak. Yaxshi. Qani? Ola qol. Buni Mark urayotgandek. Kim bo'lsang ham, agar zenitga biror nima qiladigan bo'lsang, meni singlimni o'ldirishdan avval o'ylash kerak edi. Senga tegmagan edim. Men faqatgina mana bu yaramasni o'ldirmoqchiman. Sen esa bu yerga kelib bekor qilding. Qildingiz gamsa menga tegsa nima bo'lardi? Axir tegmadi. Va u seni qutqardim. Ikkinchi marta. Hozir yechib yuboraman. Katta rahmat der. Endi nima qilamiz? Bilmadim. Xo'sh, Zenit, mana seni ikkinchi marta qutqarishim. Katta rahmat senga. Bizni tinglab turgan barchani diqqatiga, sizlarga xush xabarimiz bor. Biz kasallikni davosini topdik. Kasallikni yengdik. Tezroq Femkent markaziga kelinglar. Femkent markazida sizlarni harbiylar kutib oladi va yordam berishadi. Kasallikni davosi topildi. Qaytaraman. Femkent markaziga hammani kutib qolamiz. Biz birgalikda bu kasallikni yengamiz. Aqldan ozish mumkin, eshitdingmi? Ha, eshitdim. Demak biz tirik qolamiz. Ha, ajoyib. Nimaga notebook olib yuribsan? Bu yerda hamma kerakli ma'lumotlar bor edi. Shuning uchun ham ketdik tezroq. Mashina shu yaqin atrofda turibdi. Hozir borsak, hammasi yaxshi bo'ladi. Bizni qutqarishadi. Ha, Femkent markaziga deyishdi-ya. Jigulida yetarlicha yonil bor. Bemalol yetib olamiz. Bo'lishi mumkin emas. Shuncha harakatimiz bekorga ketmadi. Qiyinchiliklar bo'ldi. Odam o'ldirishga to'g'ri keldi, lekin biz uddaladik. Eng asosiysi esa kasallikni davosini topishgan. Endi bularning hammasini qo'rqinchli tushdek unutamiz. Lekin o'lgan odamlarchi? Bilasanmi, Zenit, agar biz ularni o'ldirmasak, ular bizni o'ldirishardi. Axir ko'rding, bir necha hattoki bir necha kunga ham emas, bilmadim qanchaga, lekin bir necha soatga qonunsizlik odamlarni haqiqiy vahshiylarga aylantirib yubordi. Tasavvur qil, agar bir oylab, bir yillab umrbodga bo'lganda zombi apokalips nima bo'lardi? Aniq yaxshi odam qolmagan bo'lardi. Shuning uchun ham biz to'g'ri ish qildik. Asosiysi biz tirikmiz, shundaymi? Biz tirikmiz. Qolganini esa menga senga rostini aytsam qizig'i yo'q. Endi Femkent markaziga borsak bo'lgani, bizni qutqarishadi. Faqatgina bir muammo bor. Nima? Ko'chalarda hali ham zombilar ko'p. To'g'ri, qiziq, ularni yana qaytarsa bo'larmikan, odamga aylantirsa, kasallikni davosini topib deyishdi-ku. Menimcha
Ularni yana davolasa bo'lsa kerak. Hayronman, balki iloji yo'qdir. Bilmadim, bularni hammasini Femkent markaziga borganda bilamiz. Balki har bir harbiylarga yordam beramizmi desam, shunday qilsak ham bo'ladi. Ketdik unda. Ajoyib g'oya. Hozir yana o'g'ozlarga zombilar yugurib kelgan bo'lsa kerak. Qadrli tomoshabinlar, video yoqqan bo'lsa, like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar, shunda keyingi videolarni o'tkazib yubormaysizlar. Undan tashqari, eng sodiq obunachilar uchun bizning Telegram kanalimiz bor. U yerda yangiliklar chiqib boradi va albatta videolarni birinchi bo'lib o'sha yerga tashlayman. Hammaga katta rahmat.